Bugungi обзор imizda original bo'lgan marmetlarimizni qisqacha ham to'liq обзор ini qilib beramiz. Bu marmetlarimizni ko'rib turganingiz to'rtta qozonli bo'ladi. To'rtta qozonli deganimiz mana bunaqa katta qozondan. Qozonlarni ham hajmini ko'rishingiz mumkin. Mana juda katta bo'lgan, baquvvat, chuqur bo'lgan. Taglariga suv solib, haqiqiy marmet. Mana shunaqa qozondan to'rtta ketadi. Hozir biz bunga ikkita mayda, mana bunaqadan oltita, mana mayda maydasi, mana bunaqa mayda qozonchadan oltita qo'yib qo'yganmiz. Sifatlari juda ham mustahkam qilib ishlangan. Oldilari, mana, ko'rishingiz mumkin, qanaqa baquvvat qalinlikdagi oynalar bilan jihozlangan. Нержавейка si ham juda baquvvat qilib ishlangan. Oddiy 220 tokka ishlaydi. Mana qizdirish uskunalari 110 gradusgacha qizdirib beradi. Baquvvat, zanglamaydigan metall нержавейка dan yasalgan. Bu to'rtta qozonli, oldilari oynali bo'lgan, original bo'lgan, sifatlari juda ham mustahkam bo'lgan marmet qozonimiz. Ha, mana tegi shkaf ko'rinishida, bemalol mahsulotlaringizni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, cheklanmagan miqdorda hozircha bor. Oldilari mana yopiq. Bemalol reklamalaringizni yopishtirib, pastiga mana nima reklama bo'lsa yopishtirib, bemalol foydalansangiz bo'ladi. Bu to'rtta qozonligi. Buni oldilari oynasiz bo'lgan, mana ko'rishingiz mumkin, oldilarida oynasiz. Teglari mana bunaqa ochiq bo'lgan. Arzonroq variant istaydiganlar uchun uchta qozonli marmet qozonimiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bu ham oddiy 220 da ishlaydi. Bu uchta qozonli mana bunaqa qozondan. Hozir biz mana bunaqadan ikkita maydacha, uchta mana bunaqa mayda kichkina qozon, bitta katta qozon qo'yganmiz. Kimga qanaqa kerak bo'lsa, shu o'zini xohlaganiga qarab qo'yib beraveramiz. Mana shunaqa original mahsulotlarni xarid qilishingiz uchun bizni do'konimizdagi mana Master Tech do'koniga kelsangiz yoki O'zbekiston bo'ylab aloqaga chiqsangiz, доставка xizmatlarimiz bor. Sifatlari juda ham mustahkam bo'lgan mana jo'xori qozonimiz, jo'xori apparatimiz. Buni ham alohida reklamalarni joylaymiz. Ayron apparatlarimiz ko'rib turganingizdek. Mana shunaqa kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor, yetkazib beramiz. Telefon nomerlarimiz 99 301 50 91. Narx navolarni aytib o'tmadinglar-ku degan mijozlarimiz uchun, xo'p, telefon qilsanglar, biz оптом miz, xudo xohlasa, narx navolarni juda chiroyli narxda qilib beramiz. Hech qayerdan topolmaysizlar biz aytayotgan narxdagi narxlarni. Boshqa joylarda bemalol surishtirib kelsanglar ham, bizdagi chiroyli narxda topolmaysizlar, chunki biz o'zimiz birinchi qo'l sifatlari bilan, kafolatlari bilan O'zbekiston bo'ylab xizmatlarimiz, доставка xizmatlarimiz bor. Siz bilan kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Ajoyib biznes uskunalarini biz kanalimizga joylab boramiz. Xo'p, videomizni qo'llab-quvvatlab, videomizga bir dona layk bosib, kanalimizga yana bir marta aytaman, obuna bo'lib qo'ying. Mana shunaqa ajoyib uskunalarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'ying.